Assalomu alaykum, Chorvachi kanalining obunachilari, muntazam kuzatib boruvchi bizning ashaddiy obunachilarimiz. Sizlarga mana qo'ldan kelgancha mana qo'ylarimizni video съёмка sini boshladik. Xudo xohlasa, bu qo'ylarimiz hammasi sotiladi. Bo'g'oz sovliq. Ikkinchi, uchinchi qoringa, birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringacha bor. To'rtinchi qorni ham bor, 3-4 ta. Hop. Hammasidan bor. Mana ona bola deysizmi, sarig'idanmi, kashtanidanmi, oqidanmi, ko'kidanmi, istagan qo'yingiz bor akalar. Hop, ekran ostiga telefon nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Qo'chqorimiz ham bor. Ikki tish qo'zi qo'chqorimiz. Ikki tishga yaqinda yurgan 15 oylik qo'chqor. Akalar, mana qo'ylar. Oqi ham, sarig'i ham, hammasidan bor. Bu tomonda yana qo'ylarimiz bor, ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilarimiz, mana bu tarafda ham qo'ylarimiz bor. 8 tish deganimiz mana shu qo'y bo'ladi akalar, mana 8 tish. Mana gavda boshi ham katta, o'zi ham katta. Qolganlari 2 tish, 4 tish. Bunday ketgan mana akalar. Mana. Qo'yni soni ko'p aka. Cheklanmagan miqdorda qo'y bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi bo'g'oz sovliq akalar, xudo xohlasa yaqin bo'g'oz sovliqlarimiz tug'ishga yaqin akalar. Mana toza Qirg'iziston quloqlarida baldoqlari bilan turibdi akalar. Hammasini. Mana jonivorlar Qirg'iziston hammasi akalar. Bemalol aloqaga chiqinglar aka. Yil 10 ga qo'y bo'ladi aka. Mana qo'ylar. Mehnatimizga arzisa, xudo xohlasa bittadan layk bosib, obuna bo'lish tugmani bosib qo'yasizlar. Qo'ylarimiz serob aka. Telefon qilaverasizlar bemalol. Xudo xohlasa mana. Akalar. Yil 12 shu nomerlarda telefon bo'ladi. 88 480 50 50, 88 285 20 00.